بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah subhanahu wa taologa hamd sanolar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salotu salomlar. U zotning sahobalaridan Alloh subhanahu va taolo o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Sahobalarga haq yo'lda ergashgan tobiinlardan va qiyomatga qadar ularning yo'llarida bardavom bo'ladigan ahli sunna val jamoa musulmonlariga Alloh taoloning nusrati, najoti, rahmati bo'lsin. Navbatdagi suhbatimizda inshaalloh robbil alamin mavzuni namozdagi xushu deb nomladik. Inshaalloh shu mavzuga tegishlik qo'ldan kelganicha ba'zi ma'lumotlarni o'rtoqlashamiz. Alloh subhanahu va taolo inson zotini yaratib, bu inson zoti uchun koinotu yer barcha borliqni mana shu insonga xizmat qildirishlik uchun musahhar qildi, ularni barchasini insonning hayotiga bo'ysundirib qo'ydi. Inson hayotida koinotdagi biror o'zgarish, agar yo oy bo'lmasa, yoki quyosh bo'lmasa, yoki shunga o'xshagan narsalar bo'lmasa, insonning hayotidagi muvaffaqiyat yuzaga chiqmaydi. Alloh subhanahu va taolo bularni barchasini insonga xizmat qildirishlik uchun joriy qildi. Insonni nima uchun yaratdi? Insonni yaratishligi to'g'risida Haq subhanahu va taolo o'zining kalomida marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma xalaqatul jinna val insa illa liya'buduni." Men deydi Alloh taolo, inson va jin toifasini, ya'ni jin va inson toifasini faqat va faqat o'zimgagina ibodat qilishliklari uchun yaratdim deydi. Mufassirlarimiz illa liya'budunni illa liya'rifuni deb tafsir qilishgan. Ya'ni Alloh faqat o'zimni tanitishlik uchun yaratdim degan. Ya'ni ibodatning asl maqsadi tanish, ma'rifat, Allohni bilish hisoblanadi. Zotan ibodat tanilmagan zotga qilib bo'lmaydi. Ya'ni tanimagan zotga ibodat qilishlikning ma'nosi bo'lmaydi. Shuning uchun ulamolarimiz bir ovozdan aytishadiki, har qanday narsaning, har qanday ibodatning asli ma'rifat hisoblanadi. Ma'rifat bo'lmagan ibodatda asl maqsad yuzaga chiqmaydi. Alloh subhanahu va taolo insonlarga o'zining shariatini payg'ambar sallallohu alayhi va sallam orqali yuborganda eng birinchi o'rinda buyurgan narsasi tavhid bo'lgan, ya'ni faqat Allohnigina yakkalab ibodatni faqat Allohgagina qilishlik ma'nosini birinchi o'ringa qo'ygan va insonning hayotidagi zohiriy shu tavhid aqidasini, Allohni yakka holda tanishlik ko'rinishini Alloh subhanahu va taolo namozda, namozni buyurishlikda ifoda qiladi. Qur'oni Karimning bir necha o'rinlarida bandalarga namoz o'qishligini buyuradi. Namozni o'qishlik esa albatta namozning ichidagi xushu' bilangina o'z maqsadiga, namozdan ko'zlangan samaralarga erishish uchun asosiy sabab bo'ladi. Zotan salaflarimizdan rivoyat qilingan bir asarda shunday deyiladiki, bu ummatni ichida eng birinchi qo'ldan boy beriladigan amal bu namozdagi xushu'dir. Namozdan xushusi yo'qolgan odam dindan eng birinchi qadamda mahrum bo'lishlikni boshlagan bo'ladi. Bu ummatni dindan tamoman mahrum bo'lishligi esa namozni tark qilishlik bilan bo'ladi deyishgan. Demak, Alloh subhanahu va taoloning yakkaligiga, Haq subhanahu va taoloni o'zigagina ibodat qilishlikni zohiriy amal ko'rinishida eng muhim o'rin kasb qiladigan amal bu namoz ekan. Namozni ham aytganimizdek, eng muhim bandaga zaruriy
rukunlardan biri, ya'ni bu namozni asl ma'rifatini, asl maqsadini yuzaga chiqarish kerak bo'lgan amallardan biri bu xushu' ekan. Xushu' arabcha so'z bo'lib, lug'atda pastlatish, kichik qalb bo'lish, singan qalb bo'lish, o'zini past olish ma'nolarini beradi. Alloh subhanahu va taolo Toha surasini 108-oyatida marhamat qiladiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa." Sadaqallohu alazim. Bu oyat karima qiyomat kunini ta'riflamoqda. Qiyomat kunida hamma bandalar qayta tirilganlarida, o'zlariga nima bo'lishligini bilmasdan xavotir qilib turishganlarida xavfdan ovozlar pasayib qoladi. Faqatgina ey Muhammad alayhissalom pichir-pichirlarni, shivir-shivirlarnigina eshitasiz, deyapti Alloh taolo. Mana shu oyatdagi xoshaat kalimasi ay sakanat, sokinlashib qoladi, pastlashib qoladi, sekinlashib qoladi degan ma'noda. Buni zohiriy ma'nodagi lug'atdagi ma'nosi shu. Endi buni istilohdagi ma'nosi qanday bo'ladi desa, bir inson o'zidan ko'ra yuqori maqom deb bilgan zotni oldida o'zini qanday kichik tutib tursa, ana shuning lug'atdagi ma'nosi xushu deyiladi. Masalan, ishchi odam o'zini xo'jayinini oldida, ma'mur odam amirni oldida, mahkum odam hokimni oldida qanday o'zini tutib, uni oldida shu tashqi holatidan, gap so'zidan noto'g'ri gap chiqib ketmasligiga qanchalik harakat qilib bo'ynini egib tursa, bu o'sha insonga nisbatan xushu qilayotgan ma'nosini beradi. Bu lug'at ma'nosida. Istinohda namozdagi xushu Alloh subhanahu va taoloning qarshisida Haq subhanahu va taologa bandaligini izhor qilib, undan har narsada muhtoj ekanligini, har bir muammosi yu o'zining ehtiyojlari yu hamma zaruratlarini faqatgina Allohdan so'rashlikka o'zini muqayyat qila bilish bu istilohdagi xushu deyiladi. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun ham najot topgan mu'minlarni zikr qilgan paytida mana mu'minun surasida marhamat qiladiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim." قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون صدق الله العظيم بتحقق مؤمنلار نجات تابدي بتحقق مؤمنلار نجات تابدي ular shunday zotlariki namozlarida xushu qilishadi ya'ni namozlarida o'zlarining haqiqiy banda ekanliklarini zohir qila oladigan namozxonlar mu'minlar najot topdi demoqda qod aflaha Arab tilini bilgan yaqinlarimiz, insonlar hamma biladi. Qod kalimasi tahqiq bo'ladi modomiki mozi fe'lini oldida kelsa. Vaholanki mu'minlar hali dunyodan o'tmasdan, namoz niyozda dunyoda yashab turgan holatlarida Alloh subhanahu va taolo ularni najot topganligini e'lon qilmoqda. Ba tahqiq najot topdi mu'minlar deyapti. Alloh subhanahu va taolo tomonidan aytilyapti. Asl najot qo'lida bo'lgan zot tomonidan aytilyapti. Ya'ni batahqiq mu'minlar najot topdi. Bunda shubha qilmaslik kerak. Agar yer yuzida najot topadigan yagona toifa bo'lsa, bu mu'minlardir. Mu'minlardan boshqa hech kim najot topmaydi deb shu oyatga ko'ra hukm chiqarmoqchi bo'lsangiz, aytmoqchi bo'lsangiz, bu gapdan qo'rqmasligingiz kerak. Haq subhanahu va taolo faqat va faqat mu'minlar najot topdi demoqda. Lekin bu mu'minlarni qaysi sifatlari asosida najot topganligini oyatning davomida najot topgan mu'minlarning tafsiri o'laroq allazinahum fi solatihim xoshi'un deb ifoda qilmoqda. Ya'ni shunday mu'minlarki najot topgan ular namozlarida xushuda bo'lishadi demoqda. Namoz shunday bir namoziki Alloh subhanahu va taolo bandalariga kuniga 5 mahal o'qishligini buyurdi. Va Qur'oni Karimning o'zida namozni bir sifatlaridan sifatni zikr qilar ekan innas solata tanha anil fahsha'i val munkar va la zikrullohi akbar sadaqallohu alazim dedi. Ya'ni namoz innas solata albatta namoz
tanha anil fahsha'i wal munkar. O'zining o'quvchisini fahish va munkar ishlardan nahy qiladi, qaytaradi. Vala zikrullohi akbar. Allohni zikr qiladigan eng ulug' zikrlardan biridir bu namoz, dedi. Demak, mu'min banda najot topadigan bo'lsa, namozlarida xushu bo'lgandagina najot topadi. Mu'min bandaning najoti uchun albatta namoz zarur bo'lganidek, namozning bandani yomon ishlardan nahy qilib qaytarib tutib qolishligi uchun xushu sifatiga dohil bo'lishligi kerak ekan. Zotan xushusi bo'lmagan namozda xayr bo'lmaydi. Mana biz xushuni lug'aviy ma'nosi bilan istilohiy ma'nosiga bir oz to'xtaldik. Demak, xulosa qilib aytamizki, namozning xushusi lug'atda o'zini qalbini singan holda ko'rsatish, Allohga muhtoj holda ko'rsatish, o'zining bandaligini izhor qilish, katta zanligidan voz kechish, Haq subhanahu va taologa haqiqiy qul ekanligini e'lon qilish bu lug'atdagi xushu, istilohda esa namozlarida Alloh subhanahu va taolodan ey Robbim, men loydan yaratilgan bir maxluqman. Agar najot bermasang, najot topolmayman. Seni oldingda bo'ynim egik, qo'llarim bog'liq, amringa muntazirman. Sen menga najot bermasang, sen gunohlarimni kechirmasang, menga najot yo'qdir deb egilib turish namozdagi xushu hisoblanadi. Odatda namoz o'qishlikda ko'p insonlardan tug'iladigan savol xushuni qanday qilib hosil qilish mumkin degan savol. Albatta bu sohada ham salaf ulamolarimizdan bizgacha yetib kelgan ilm ahllaridan kelgan ko'rsatmalarga ko'ra namozning xushularini, ya'ni namozdagi xushuni hosil qilish, uni muhofaza qilish yo'llarini bir qancha tartiblarda o'rgatishgan. Namozdagi xushuning eng avvali niyat bilan boshlanadi. Namoz vaqtini kutish, namoz vaqtiga kelishligiga harakat qilib turish, Alloh subhanahu va taolo bilan visol oniga mushtoq bo'lib turish, Allohning qabuliga doim intilib turish. Mana shu niyatlar orasida insonning qalbiga shu holatlar o'rnashishligi kerak. Bu inson qalbidagi xushuning jonlanishidagi ilk qadamdir. Keyin banda namoz o'qishlik uchun tahorat oladi. Tahorat olayotgan paytida, banda tahoratni olayotgan paytida har bir a'zolarini yuvayotgan vaqtida o'sha a'zolaridan uning gunohlari to'kilayotganligini va Robbil alaminning huzuriga tayyorgarlik qilayotganligini sezishligi kerak. Banda namozda adashmaslikni xohlasa, tahoratda mustahkam iymonga harakat qilishlik kerak. Tahorat paytida qalbini Allohga bog'lashligi kerak. Har bir a'zoni ba'zi ulamolarimiz aytadilarki, inson har bir a'zosini yuvayotgan paytida Alloh subhanahu va taoloning oyatida kelgan buyruqlarni xayolidan o'tkazishligi kerak. Mana Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu, idza qumtum ilas solati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn." Sadaqallohul azim. Ey iymon keltirganlar, agar namozga turadigan bo'lsanglar, yuzinglarni yuvinglar va qo'linglarni tirsagi bilan qo'shib yuvinglar. Boshinglarga masx tortinglar, oyog'inglarni tofug'i bilan qo'shib yuvinglar degan. Mana shu oyatlarni tartibi bilan biz tahorat olayotganda aynan shu oyatdagi tartibga amal qilamiz. Dastlab yuzimizni yuvamiz. Keyin faghsilu wujuhakum va aydiyakum, keyin qo'limizni tirsagi bilan qo'shib yuvamiz. Bu farzlari. Ana undan keyin boshimizga masx tortamiz Alloh taolo va amsahu bir usikum degan oyatga amal qilib va arjulakum faghsilu arjulakum ma'nosida oyoqlarimizni yuvamiz. Demak, shu holatlarda oyatning tartibiga amal qilamiz. Buni fuqaholarimiz bizga fiqhi istilohlarini, amaliyotlarini hayotda ko'rsatib, kitoblarida yozib bizga rivoyat qilib qoldirishgan. Bunga qo'shimcha farzlarni himoya qilishlik uchun sunnatlarga amal qilamiz. Har bir a'zolarimizni 3 martadan yuvamiz. Uni ham muhofazasi uchun mustahab amallarimizga qattiq e'tibor beramiz. Mana shu narsalarga, har bir qilayotgan
amallarimizga qattiq e'tibor berishligimiz asli olganda qalbimizdagi xushuni himoyasi uchun qilinayotgan urinish hisoblanadi. Agar tahoratda be'tibor bersak, namozning vaqtini kelayotganligida niyatlarimizda be'tibor bo'ladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolodek zotning huzuriga ketayotganligimizni his qilmasak, bizning qalbimizda xushu jonlanishligidan umid kamayadi. Mana shuning uchun ham agar qalbida xushu jonlanishini xohlaydigan inson bo'ladigan bo'lsa, u nimani o'qiyotganligini, qaysi zotning huzurida ro'baro bo'lishligini, u kimning yuziga yuzini qaratishligini yaxshi niyat bilan o'ziga his qildirishligi kerak. Tahoratiga juda qattiq e'tibor qilishligi kerak. Har bir a'zolarini mukammal yuvish bilan birga Allohning buyruqlarini amal qilyapman degan tushunchada, saviyada bo'lishligi kerak. Tahoratni olib bo'ldik. Endi tahoratdan keyin biz masjidga, jamoatga qarab yuramiz. Jamoatga har bir qadamlarimizga hadis-i shariflarda kelgan har bir qadamiga ma'lum bir darajat, har ikkinchi qadamiga ma'lum bir kafforatlar bo'layotganligini his qilib borishimiz kerak. Imkon qadar masjidga uzoqroq yo'ldan borishlikka, qadamlarimizni imkon qadar maydaroq tashlashligimizga, ko'proq darajatlar va ko'proq istig'forlarga sabab bo'ladigan amallarga harakat qilishimizga bizni qalbimizdagi xushu bizni undab turishligi kerak. Masjidga keldik. Masjid oxirat diyori hisoblanadi. Masjid dunyo hovlisi hisoblanmaydi. Masjidga kirayotgan inson u oxirat maydoniga kirib borayotganligini his qilishligi kerak. Ulamolarimiz aytadilarki, men falon kuni, falon soatda shu dunyoda bo'lsam, falon misol uchun xotinim taloq bo'lsin desa, o'sha kuni, o'sha soatda masjidda tursa xotini taloq bo'lmaydi deyishgan. Nima uchun? Chunki masjid hovlisi Allohga sajda qilinadigan o'rin dunyo hovlisiga kirmaydi deyishgan. Bu fuqaholarimizni masalalardan kelib chiqqan fatvolari, lekin bu narsa bizga qayerga kirib boryapkanligimizni tushunishimiz uchun kerak bo'ladi. Masjid oxirat diyoridir. Masjidga kirib kelayotgan odam Alloh subhanahu va taoloning huzurida mahsharda turgandek o'zini his qilishligi kerak. Imkon qadar imomning orqasidan saf olishlikka, agar imkon topmasa imomning o'n tomonidan saf olishlikka harakat qilishligi kerak. Chunki sahobalardan qilingan rivoyatlarga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam namoz o'qib bo'lganlaridan keyin avvalo o'ng tomonga salom berib, chap tomonga salom bergandan keyin orqaga o'girilish paytlarida o'ng tomondan o'girilganlar. O'ng tomondan o'girilganliklari uchun birinchi tavajjuhlari, birinchi nazarlari o'zlarining o'ng tomonida turgan sahobalarga tushgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tavajjuhlari, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mehr ko'zlariga mushtoq bo'lgan sahobalar shuning uchun o'ng tomonda turishlikni xush ko'rishgan. Namozga turganimizda biz Alloh subhanahu va taoloning huzurida turganligimizni his qilishimiz kerak. Insonni bir mo'tabar odam chaqirsa, katta bir ahli ilm chaqirsa, meni huzurimga kelgin desa, har kuni falon soatda, falon daqiqalarda mening huzurimga ziyorat uchun kelgin desa, u odamning hurmatiga yarasha, u odamning obro'siga yarasha boradigan odam tayyorgarlik qiladi. Qanday kiyim kiyishlikni o'ylaydi. Qaysi gaplarni gapirish kerak u, qaysi gaplarni gapirmaslik kerakligini rejasini tuzadi. Qo'lini qanday turishligini, qaysi tomonga qarab turishligini, quloqini yaxshilab ochib turishligini, u ahli ilmdan yoki hurmatli insondan qanday buyruq bo'lib qolarkin degan tamomila xushu holatiga urinishga bandalar harakat qiladi. Bu narsalar bandalar huzuriga borayotganda bo'ladi. Endi siz bilan biz masjidga kirganimizda Alloh subhanahu va taoloning huzuriga ro'barosiga turadigan bo'lgan paytimizda biz yaxshi bilishimiz kerak. Butun olamlarning Robbi huzuriga kelayotgan inson bu har qanday maqomdan ulug' maqomga kirib kelayotganligini his qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir necha sifatlar bilan sifatlagan. Ba'zi o'rinlarda ya ayyuhan nabiy degan, ey nabiy degan. Ba'zi o'rinlarda rasul degan.
Ba'zi o'rinlarda esa bandam degan. Agar oyati karimalarini o'rganib ko'rsak, ya ayyuhan nabiy kalimasidan keyin keladigan gaplarni ko'rsangiz, o'sha nabiy kalimasidan keyin keladigan buyruqlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bir oz ta'na ma'nosida ketib qoladi. Ya ayyuhan nabiy lima tuharrimu ma ahallallohu lak. Ey nabiy, nima Alloh sizga halol qilgan narsalarni o'zingizga harom qilasiz? Nabiylik maqomidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga xitob bo'lganda, uning ortidan Alloh subhanahu va taolo o'z habibiga qandaydir tanbih beryapti. Lekin Qur'oni Karimning qayerida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bandam deb zikr qilgan bo'lsa, uning oldidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga juda katta ulug' maqomlarni berganligini eslatadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu aywaja. Allohga hamd bo'lsinki, u shunday zotki, bandasiga hech egriligi bo'lmagan bir kitobni berdi, nozil qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga payg'ambar bo'lganlaridagi eng buyuk ne'mat Qur'oni Karimdir. Qur'oni Karimdek buyuk ne'matni payg'ambarga berayotgan zot, u zot payg'ambar alayhi salomni bandam deb zikr qilyapti. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga xitob, payg'ambarimizni banda degan o'rnida quyidagilarni aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom ilal masjidil aqso. Sadaqallohu alazim. O'z bandasini Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga kechasida sayr qildirgan zot pok bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Miroj voqealaridagi berilgan ne'matni Alloh subhanahu va taolo eslatgan paytida nabiyimni demadi, rasulimni demadi, Muhammadni demadi, balki bandamni dedi. Shu hodisalarni, shu oyati karimalarni o'rganib chiqqan ulamolarimiz aytishadiki, inson zotining yer yuzida topgan eng katta mansabi Allohga bo'lgan qulligidir. Alloh subhanahu va taoloning huzurida tik turib, Allohu akbar deb namozga quloq qoqqanchalik mansab yer yuzida boshqa insonga berilmagan. Illo shu mansabga ergashgan odamlargina bu mansabda bir-birlari bilan tengdirlar. Demak, namozni boshlayotgan paytimizda ilk qalbimizdagi xushuvni himoya qilishlikdan yana biri quloqlarimizni qoqayotgan paytimizda Allohu akbar deb takbirga e'tibor berishligimiz. Biz niyatlarimizni, tahoratlarimizni, namozga kelishlarimizni, oxirat maydoniga kirib kelishimizni, Alloh subhanahu va taoloning ro'barosida turganligimizni his qilganimizdan so'ng quloqlarimizni qoqayotgan paytimizda Allohu akbar deganimizda dunyo ishlarining hammasini orqamizga tashlab yuborganligimizni his qilishimiz kerak. Namozga tamomila ajrab chiqqanligimizni his qilishimiz kerak. Biz namozga kirib ketayotgan paytimizda bu namozdan qaytib chiqamanmi yo'qmi degan xavotirda o'tirishimiz kerak. Bu bizning oxirgi namozimizmikin degan xavotirda bo'lishimiz kerak. Allohu akbar, Allohdan ulug' zot yo'q, men uning ro'barosida turibman degan holatda bo'lishimiz kerak. Takbirdan keyin sano o'qiladi. Sano Alloh subhanahu va taologa aytiladigan, Allohning tavhidini yuqorilaydigan, barcha mazhablarning o'zlariga ijtihodlariga ko'ra sano duolarini olgan hadislardan, rivoyatlardan olganlari bor. Har bir sanoning ma'nosi Allohning tavhidini e'lon qilish, yakka yagona zotning huzurida turganligini e'tirof qilish ma'nosiga urg'u beradi. Ana undan keyin a'udhu bismillahdan so'ng Fatiha surasini o'qiymiz. Fatiha surasi Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan suralar butun suralarning ilk surasi hisoblanadi. Ba'zi ulamolarning e'tirofiga Fatiha surasi ilk nozil bo'lgan butun suradir. Banda Alloh subhanahu va taologa
ibodat qilishligini, Allohni qanday maqtashligini ham bilmay turgan paytida, "Ey Robbim, biz sening huzuringdamiz. Senga qanday hamd aytishimiz mumkin? Seni qanday maqtashligimiz mumkin? Senga qanday ibodat qilishimiz mumkin?" degan ikkilanish, istirob holatda turgan paytida Alloh subhanahu va taolo o'rgatib aytayaptiki, "Qul alhamdulillahi robbil alamin." Aytkin, ey bandam, olamlar Robbi bo'lgan Allohga barcha hamd sanolar xosdir. Imom Muslim rivoyat qilgan mashhur hadislardan birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, robbilaridan rivoyat qilib hadisi qudusiyda Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Bandam agar namozda turib alhamdulillahi robbil alamin desa, bandam meni maqtadi" deb Alloh taolo javob beradi. Ya'ni Fotiha surasi, namozdagi Fotiha surasini men, deydi Alloh taolo, bandam bilan ikki qismga bo'ldim. Bandam agar alhamdulillahi robbil alamin desa, men aytamanki, Rabb bandam meni maqtadi, ulug'ladi deyman. Banda agar ar-rohmanir rohim desa, men aytamanki, bandam meni pokladi, meni o'zimni sifatlarim bilan sifatladi deyman. Yana bandam maliki yawmiddin desa, bandam meni ulug'ladi va ulug'ligimni e'tirof qildi, men esa unga so'raganini beraman deydi. Undan keyin banda agar iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin desa, o'sha so'ragan narsasini unga berdim deydi. Alhamdu surasining oyatlarining har biri bandaning qalbidagi xushuvni jonlantirishlik uchun eng ulkan fursatdir. Banda nima o'qiyotganligini, kimning huzurida turganligini, kimga iltijo qilayotganligini, kimni maqtayotganligini bilgandan keyin Alhamdu surasining o'zida bandaning qalbidagi xushuv ulug'lanadi. Shu suraning oxiridagi iyyaka na'budu, faqat sangagina ibodat qilaman, va iyyaka nasta'in, faqat sandangina yordam so'rayman degan e'tirof Allohning haqiqiy tavhidini ifodalaydi. Banda bu e'tirof bilan boshqa hech kimga bo'yinsinmasdan, faqat Robbisiga bo'yinsinishligiga va'da beradi va Robbisining huzurida turganligini haqiqiy ma'noda e'tirof qiladi. Ihdinas siratal mustaqim, bizlarni eng to'g'ri mustaqim yo'lga hidoyat qilgin. An'amta alayhim, bu shunday mustaqim hidoyat yo'liki, uni sen ne'matingni berganlarga bu mustaqim yo'lni bergansan. Ghayril maghdubi, sening g'azabingga uchraganlarning yo'liga bizni yo'naltirib qo'ymagin. Alayhim waladdallin, va adashib ketganlarning yo'liga yo'llab qo'ymagin. Shu oxirgi ikkita oyat, ya'ni ikkita ma'no bandaning xavf va rajo maqomida ushlab turishlikka xizmat qiladi. Banda qalbidagi xushuvni, banda o'zining qalbini Alloh subhanahu va taoloning oldida ojiz ekanligini e'tirofi bilan turganda, xavf va rajo maqomida tura olishligi bilan buni e'tirofini yuzaga chiqaradi. Chunki banda Allohdan faqat qo'rqadigan bo'lsa, bu ham xushuvni ifoda qilmaydi. Banda Alloh subhanahu va taologa faqatgina umid qiladigan bo'lsa, bu ham bandadagi xushuv sifatini yo'qotib qo'yadi. Asl xushuv, Alloh subhanahu va taoloning huzuridagi xushuv, bandaning ham xavfda turishligi va hamda rajo qilib, umid qilib turishligiga aytiladi. Mana bu namozni ichidagi dastlabki xushuvga bo'lgan ehtimom, xushuvning yo'llariga bo'lgan harakatlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning o'zlarining xushuvlarini ta'rifi
til ojiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday robbilarining huzurida ibodatlarda oyoqlari ishib ketgan darajada turardilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning xushuvlarini ularning ta'limini olgan sahobalardan va sahobalarning ta'limini olgan ularning shogirdlarining hayotidan ko'rishimiz mumkin. Mana Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu har namoz o'qiganlarida yig'lardilar. Ko'ngillari bo'shligidan namozga tursalar ko'zlariga yosh qalqirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni bemorlik tutdi. Shu bemorlik paytida namozga tura olmay qoldilar. Odamlar hayron bo'ldi. Bilol 1-3-4 keldi. Namozga chaqirmoqchi bo'ldi payg'ambar alayhi salom namozga chiqa olmadilar. Shunda oxiri aytdilarki, Abu Bakrga aytinglar, namozni o'qib bersin. Abu Bakrga aytinglar, namozni o'qib bersin, deyishdi. Oyisha onamiz bu gapni eshitganlarida, Abu Bakr meni otam, uni qo'yinglar, uni qalbi yumshoq, namozga o'ta olmaydi, yig'lab yuboradi, deya sifatladilar. Demak, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning Alloh subhanahu va taoloning huzurida turishliklarini shu hodisadan ko'rishimiz mumkin. Mana Umar al-Faruq radhiyallohu anhu namozda turganlarida xoin majusiylardan bo'lgan Abu Lu'la u zotni xanjar bilan yaraladi. O'zlaridan ketib qoldilar. Xushlariga birinchi kelgandagi ilk so'roqlari odamlar namoz o'qib bo'ldimi? Odamlar namoz o'qidimi degan savol bo'ldi. Odamlar ha, namoz o'qib bo'ldik biz. Deyishganlarida tahoratga suvob kelinglar dedilar. O'lim talabasasida ko'kragidan xanjar yegan, sut ichsa tomog'idan chiqib ketayotgan holatida namozning tashvishida bo'lyapti Umar. Tahoratni qilib qo'yishdi, o'rnidan turib namozga harakat qilib boshladi. Yarasidan qon oqib turardi, Umar namoz o'qirdi. Abdulloh ibn Zubayr. U zot agar sahroda bir namozni boshlab qolsalar, atroflariga kelgan qushlar Abdulloh ibn Zubayrni to'nkamikin deb ustilariga qo'nardi. Soat sayin ularning ustilaridan qimillamay turgan qushlarni kuzatganlar bo'lgan. Ana bularning namozlari qanday edi? Muslim ibn Yasor. Namozda hargiz iltifot qilmasdim. U yoqqa bu yoqqa qaramasdim degan rivoyatlari kelgan. Bir masjidda namoz o'qib turganlarida masjidning bir tomoni ustuni yiqilib, tamoman vayron bo'lib, masjid bosib qoldi. Odamlarning bir qanchalari qochib chiqib ketdi. Lekin imom Muslim ibn Yasor masjidning ag'anab tushganligini sezmadi. Mana qanday o'qishgan namozni. Urva ibn Zubayr radhiyallohu anhu oyoqlari qorason bo'ldi. Qorason bo'lgan oyoqlarini tabiblar tizzadan pastini kesishlikni aytishdi. Shunda u kishiga qo'llariga bir narsa olib berishdi. Shuni yeng, shuni iching. Biz oyog'ingizni kesayotgan paytimizda aqlingiz o'zingizda bo'lmaydi, aqlingiz xushingiz sizda bo'lmaganligi uchun og'riqni sezmaysiz, deyishdi. Urva ibn Zubayr, men ma'lum bir daqiqalarda Allohni eslamay turadigan holatga hargiz rozi bo'lmayman. Men namozga shung'uyman, sizlar bemalol oyog'imni kesaveringlar, dedilar. Urva ibn Zubayr namozni boshlaganda ma'lum bir joyga yetganda titrash boshladi. Ana shu titrash davri boshlanganda tabiblar to'g'ridan to'g'ri temirlari qo'llaridagi arraga o'xshagan narsalar bilan Urva ibn Zubayrning oyog'ini kesib olishdi. Na ingradi, g'ana uni og'rig'ini sezdi. Namozni o'qib bo'lgandan keyin oyog'iga tikilib Urva ibn Zubayr xushidan ketdi. Radiyallohu anhum ajma'in. Ali ibn Husayn. Imom Husaynning o'g'illari agar namozga
tahorat ola boshlasalar, badanlari titrab, ranglari oqarib, o'ta qattiq hayajonga tushib, g'alati ahvolga tushib qolar ekanlar. Shunda oilalari, ahllari, siz nimaga bunaqa ahvolga tushasiz? Tahorat qilayotganingizda ranglaringiz oqarib ketadi, badanlaringiz titrab ketadi. Nima sababdan bu ahvolga tushasiz? Desa, sen bilmaysanmi hozir qaysi zotning huzuriga kiraman men? Qanday zotning huzuriga kiraman? Shuni bilasanmi? Men qo'rqmasam kim qo'rqsin? Derdi. Mana siz biz qidirib, izlab topolmay yurgan xushu qayerlarda yotibdi? Siz biz dunyoga sho'ng'ib, namozning lazzatidan mahrum bo'lgan paytimizda bu namozni bizlargacha rivoyat qilib bergan zotlar bu lazzatlarni naqadar totishgan. Alloh subhanahu va taolo bizlarga iymon lazzatini tottirdi. Bu iymon lazzatining ustida o'ziga ibodat qiladigan imtiyozni berib, bu imtiyozning ustiga o'zidangina xushu va huzu bilan namoz o'qishlik lazzatini ham barchalarimizga ato qilsin. Alloh subhanahu va taoloning huzurida u zotning martabasiga bo'ynimizni egib, barcha hojatlarimizni u zotni o'zidan so'raymiz. Qalblarimizni o'ziga moyil qilsin. Qalblarimizni musulmonlar o'rtasida ittifoq qilsin. Butun dunyo musulmonlariga o'zi nusrat bersin. Din dushmanlariga, musulmonlarga qarshi tish qayrayotganlarning tishlarini Alloh taoloning o'zi sindirsin. Bugungi mavzuyimiz xushu mavzusi edi. Bu mavzu to'g'risida oylab, yillab gapirish mumkin. Vaholanki bu mavzu borasida 1400 yildan beri gapirib kelinmoqda. Alloh subhanahu va taologa iltijo qilgan holda mavzuyimizni shu joyda to'xtatamiz. Haq subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizni, salaflarning xushulari bilan ne'matlanishimizni, ularning ibodatlari fayzi bilan rizqlanishimizni Haq subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu alla ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bormi savollar? Bo'lmasa savollarga o'tamiz inshaalloh. Qani, bismillah. Ko'p azizlarimiz assalomu alaykum ustoz debdilar. Va alaykum assalom rahmatulloh. Hadiyatulloh Madaminov degan kishi assalomu alaykum domla. Bu qilayotgan ishingizga Alloh o'z ajrini ko'paytirib bersin. Domla iloji bor bo'lsa, agar arab harflarini o'rgatsangiz, shunaqa onlayn tarzida nima deysiz debdilar. Bu taklif qildilar. Inshaalloh biz bu mavzu to'g'risida oldin bir ishora qilgan edik. Arab harflari bo'yicha bizdan ko'ra peshqadam mutaxassis bo'lgan bizda ham darslarimiz bor. Xususan Anvar Ahmad domlamiz borlar. Bu kishi Arabik uzda bu mavzu bo'yicha anchadan beri urinib keladilar. Hazrat ustozimiz ham u kishiga ko'p ehtimom qilganlar, shu mavzuga u kishini yo'naltirganlar. Shu bizga o'xshab ularni ham tayyorgarliklar bo'lyapti. Inshaalloh robbil alamin. Aynan shu mavzu borasida jonli efirlar qilish rejalarimiz bor. Duo qilib turasizlar. Inshaalloh robbil alamin o'sha kunlarga ham Alloh taolo yetkazsin. Komiljon bobojonov degan kishi assalomu alaykum. Domla, benamozni va o'qib turib keyin tarki namozlikni Hanafi mazhabida hukmi qanday debdilar? Shu savollarimiz borasida savol berish odobi, savol berish saviyasi to'g'risida ham ba'zi suhbatlarni uyushtirishimiz kerak. Azizlarimizdan ham iltimosimiz bor. Savol berish madaniyati, savol berish ilmini ham ozgina o'zlashtirishimiz kerak. Albatta, hozir savol berayotgan birodarimizga nisbatan men kamsitish ma'nosida aytmayapman. Mavzu shunga to'g'ri kelib qolganligi uchun eslatyapman. Shariat istilohlaridagi hukm ma'nolari, fatvo ma'nolari, bir ijtihod ma'nolari to'g'risidagi mavzularga biz imkon qadar kirmaslikka harakat qilamiz. Sababi bu mavzular, bunga o'xshagan narsalar yakka shaxslarning, yakka tartibdagi insonlarning ishi emas. Yakka tartibdagi bizdan so'ralishi kerak bo'lgan narsa mavzuga doir. Mana hozir xushu mavzusi bo'lsa, xushu mavzusiga doir, yoki namoz bo'lsa, namozni rakatlari, rukunlariga doir mavzular, yoki tarki namoz qilgan odamni qanday qilib qaytadan namozga keltirish mumkin degan mavzularda savol javob qilgan ma'qul. Chunki men hozir yoddan ko'p narsani aytib yuborishim mumkin,
yoki bu narsalar to'g'risida benamozning hukmi hanafilarga ko'ra tavba qildirish kerak, falon nasxabga ko'ra uni qamab qo'yish kerak, piston joyga ko'ra manaqa qilish kerak deb kitobdagi gaplarni gapirishi mumkin. Lekin hayotga tikilsangiz, kitobdagi gaplar hayotda ko'rinmaydi. O'shuning uchun hayotda ko'rinmay turgan narsalarni kitobni o'zidan o'qishlik va o'sha bilan kifoyalan turishlikka ulamolar hozircha tavsiya berishadi. Benamozning hukmini so'ramasdan Sha'roviy rahimahullohga bir kishi kelib, benamozning hukmi nima deganda, u kishi aytgan ekanlarki, qo'lidan ushlab masjidga olib borishlik uni hukmi degan ekanlar. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan gapni qisqa jumla bilan Imom Sha'roviy aytgan ekanlar. Shuning uchun shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Savol bergan siz birodarimizga Alloh ajringizni bersin, to'g'ri gap shu mavzuni ochilishiga sabab bo'lib qoldingiz. Uni hukmi to'g'risida, unga bo'ladigan mahkama hukmlari, fatvo hukmlari to'g'risida biz kirishmasligimiz kerak. Biz hozir imkon qadar atrofimizda namozxonlarni ko'payishini g'amini qilishimiz kerak. Imkon qadar masjidlarimizga odamlarni chaqirish g'amida bo'lishimiz kerak. Inshaalloh robbil alamin odamlar ko'p narsani tushunib o'rgangandan keyin inshaalloh buni fayzini, buni barakotini ko'rishadi. Sabr Sher Muhammedov degan kishi, ma'lumki, Allohdan so'rab duo qilishda unga ismini va sifatlarini aytib iltijo qilinadi. Bizda Parvardigor deb aytish urf bo'lib qolgan. Lekin bu Allohning na ismi va na sifatiga aloqasi yo'q murojaat. Agar bu yo'sinda Allohdan duo qilib so'rasak, duo ijobat bo'lishidan umid qilsa bo'ladimi va bu to'g'rimi deb so'rabdi. Buni fiqhiy ma'nodagi mavzusi to'g'risida o'zi aslida o'sha boshqa tarjimani rivoyat qilish, mana hadis shariflarda shunga o'xshagan rivoyat madaniyati hadislarni o'zidan keyingi roviyga rivoyat qilayotganda ma'nosini rivoyat qilsa bo'ladimi, bo'lmaydimi degan mavzular ichida shu savollar ko'tarilgan va albatta duo qilayotgan inson kimga duo qilayotganligini bilish kerak. Hali shu suhbatimiz boshida aytganimizdek, xushuni eng birinchi sharti kimga ibodat qilayotganligini banda bilish kerak, ma'rifat hosil qilish kerak. Allohning asmoi sifatlari bilan aytib duo qilishligining hikmati shunda. Kimga duo qilayotganligini. Ya Sami', ya Qodir, ya Alloh, ya Rahim, ya Rahman sifatlari bilan uni zikr qilganingizdan keyin siz nimani so'rayotganingizni, kimdan so'rayotganligingizni his qilasiz. Bu birlamchi ma'no. Imkon qadar shu holatga urinish kerak. Lekin ulamolar aytadiki, lug'at bilmagan, til bilmagan odam o'zi tushunadigan tilda aytishi mumkin. Faqat shunday sifatlar bo'lsinki, Allohning sifatlariga rivoyatda kelgan sifatlarga zid ma'nolar bo'lmasin. Ba'zilar masalan xudojon degan gap to'g'risida ancha gaplar qo'zg'algan, ko'tarilgan shu ma'nolarda. Lekin Parvardigor bu forsiy ma'nodagi so'z, parvarish qiluvchi, hamma yo'g'ini masalan robbil alaminga to'g'ri keladi deydi ulamolar buni. Shu ma'noda shu ma'noni agar qasd qilib so'raydigan bo'lsa, inshaalloh ijobatdan umid qilinadi. Shams Rahmiddinov degan kishi, assalomu alaykum domla, ko'pchilikni qiziqtirayotgan savolni bermoqchiman. Profilingizdagi surat haqida. Savol: efir tugab bo'lgandan keyingi holatingiz doppisiz bo'ladimi debdilar. Xo'p, bu agar shaxsiy savol bo'ladigan bo'lsa, bunga javob bermayman, chunki shaxsiy hayotimdagi ishlarim bilan men odamlarga hammani menga ergashinglar degan da'vodagi inson emasman. Lekin fiqhiy ma'noda bosh kiyim to'g'risida oldin ham aytdik. Bosh kiyim kiyib yurishlik payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni odatiy sunnatlariga daxil bo'ladi. Ulamolarimiz Qur'oni Karimdagi "Xuzu zinatakum inda kulli masjid" oyatida har bir masjidda yoki boshqa bir rivoyati bor qiroatni masjid har bir sajda o'rnida, sajda qiladigan joyga turganingizda ziynatingizni oling, kiying, ziynatlaning degan oyat. Shu ziynatlaning oyatidagi ziynatlanishni ta'riflagan ulamolar kiyimni chiroyli bo'lishligi, pokiza bo'lishligi, raso bo'lishligi, qulay bo'lishligi, keng bo'lishligi va shu bilan birga bosh kiyim bilan bo'lishligini ham zikr qilishgan. Bosh kiyim to'g'risida hech kim ixtilof qilmagan. Chunki Islom ummatining eng katta shiorlaridan biri bosh kiyim bo'lgan. O'zi bu odatiy sunnatlarga kirsa ham, lekin bosh kiyim
shiorlardan, musulmonni shiorlardan bo'lgan. Musulmonlarning sallasiga qarab bu musulmon deb ajratilgan. Boshqa din vakillaridan farqimiz shunaqa bo'lgan. Boshqa din vakillari ko'p holatlarda bosh yalang yurgan. Bosh yalang yurish shunaqa davrlarda, shunaqa jamiyatlarda u xalqlarni diniy ko'rinishini farqlagan. Shuning uchun ham ibodat mavzelarida, ibodat qiladigan o'rinlarda bosh kiyim bilan ibodat o'qishlikni ma'qul deyiladi va bizni Hanafi ulamolarimizni matn kitoblarida bosh yalang, uzursiz bosh yalang namoz o'qishlikni makruh deyiladi. Illa tazallulan, yana qaytarib aytamiz, muxtasardagi illa tazallulan, faqat o'zini xor tutgan holdagina bosh kiyim bilan o'qimasa mayli, bosh yalang o'qisa mayli degani, ko'pchilik men bu doppiga ham mosmasman, doppiga ham arzimayman deb o'qisa mayli deb tushuntiradi. Bu mavzu, bu ma'no sal quvvatsizroq. Asl ma'nosi Ali Qori rahimahulloh ham shu mavzuga urg'u berganlar. Illa tazallulanni ma'nosi hajda va umra ziyoratlarida bosh yalang ibodat qilishlikka ijozat bor. Nimaga? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam faqat umra va hajda bosh yalang namoz o'qiganlar. Boshqa biror joyda bosh yalang namoz o'qiganlari to'g'risida rivoyat yo'q. O'sha ma'noda shu. Endi meni shaxsiy hayotim, bu shaxsiy hayotimdagi xato, nuqson, kamchiliklarimga Allohga istig'for aytaman va meni shaxsiy hayotimga ergashishlik da'vosidan juda ham uzoqdaman. Shuning uchun men shaxsiy hayotim to'g'risida javob bermasligimni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Shu ma'noda bu sizdan uzr so'rayman. Abu Nosir degan kishi: assalomu alaykum ustoz, savolim farz namozini bitta xonada, masjidda emas, ikki kishi alohida o'qisa joizmi deb so'rabdilar. O'zi imkon qadar namozlarni, mana hozir yuqorida ham aytdik, jamoatga harakat qilish kerak. Jamoatni o'sha 25 barobar, boshqa bir rivoyatda 27 barobar ajri bor degan ajrga intilish kerak. Sizni bizni oz umrimiz 70-80 yillik, ba'zilar 30-40 ga borib ketib qolyapti. Shu umr davomida dunyodan olib ketishimiz kerak bo'lgan eng muhim amallardan biri bu ibodat, yaxshi solih amallar. Shu solih amallarni o'lda-jo'lda qilmaslik kerak. Harakat qilish kerak ulug' maqomlarga, katta-katta ajrlarga eltadigan narsalarga urinish kerak. Endi imkonsiz bo'lib qolsa, unda imkon qadar jamoatga harakat, jamoat bo'lib namoz o'qishlikka. Uyda yolg'iz o'qiyotgan odam o'zini oldiga ayolini, farzandlarini, ya'ni ayolini orqasiga, farzandlarini yoniga olib, jamoat bo'lib o'qishlikka harakat qilish kerak. Lekin shuni yaxshi bilish kerakki, uyda o'qilgan jamoat bo'lib o'qilgan namoz masjiddagi 27-25 kelgan rivoyatni o'rniga o'ta olmaydi. U 27-25 daraja ajr albatta masjidda bo'ladi. Endi masjidga borganda jamoat agar namozni o'qib bo'lgan bo'lsa, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan, o'zlarini yonidagi 3-4 ta yigit bilan masjidga kirganlarida namoz o'qib bo'lishganini ko'rib, o'sha joyda o'qimasdan yonidagi hamrohlarini olib chiqib ketib, boshqa joyda uylarida jamoat bo'lib o'sha namozni o'qiganlar rivoyatlari bor. Shularni yig'ib kelib aytishadiki, jamoat o'qiladigan, ya'ni o'sha jamoat namozi o'qiladigan masjidda bir namozni 2 marta jamoat qilishlik makruh, bitta mihrobda deyishgan. Shunga imkon qadar harakat qilish kerak. O'qisa bo'ladi, namoz namozga o'taveradi. Lekin birinchi jamoatning qadrini pastga urib qo'yish bo'ladi. Hamman boraman-da, borsam 4-5 odam yig'iladi, ular bilan jamoat o'qib olaveraman-da degan insonda birinchi jamoatga nisbatan kamsitish yuzaga chiqib qoladi. O'shani oldini olish uchun birinchi jamoatga qattiq ehtimom qaratish kerak, deydi ulamolarimiz. Isoxon Yahyo degan kishini savolini asosiy qismi ko'rinmapti bizga. O'shanga qayta jo'natib yuborsalar, o'qib beramiz. Anvar Ro'zimov degan kishi: assalomu alaykum. Qunut duosining ma'nosini aytib bering. Oldindan rahmat. Qunut duosining ma'nosini aytsam, hozir ancha cho'zilib ketib qoladi. Buni ma'nosini hadis va hayotda bor. Shu rivoyat qilingan hadislardan qidirib ko'ring. Namozga tegishli namoz mu'minning meroji degan mana hazratni kitoblari bor. Shu bor. Shunda ko'ring. Uni ma'nosini aytib berishligimizdan ko'ra siz o'zingiz o'qib o'rganganingiz ma'qulroq. Inshaalloh boshqalarga boshqa ma'noda manfaat yetishligini umidida. Bahodirjon Nizomiddinov degan kishi: chet davlatda safarda namoz vaqti o'tib ketmasligi maqsadida bir chetda biron narsaga o'tirib
joy namozi yo'q bo'lsa ado qilsa bo'ladimi? Oyoq bukilmaydi, og'riqdan debdi. Ya'ni Namoz fiqhini o'rganish kerak. Namozdagi haligi mavzuyimizga tegishli savol berganingiz uchun rahmat. Namozdagi xushuvni yana bitta asoslardan biri namozning fiqhini yaxshi bilish kerak. Juda namozni qoil o'qisangiz, fiqhini bilmasangiz namozingiz qabul bo'lmaydi. Ya'ni bu nima demoqchiman? Oddiy bitta misol ko'rsatib aytay. Bir odam namozni zo'r o'qiyapti. Odamlarni hayron qoldiradigan darajada o'qiyapti. Ko'zlaridan yoshlar oqib ketyapti. Lekin tahorat qilmasdan o'qiyapti. Uni namozi namoz bo'lmaydi. Fiqhini bilish kerak. Namozni hamma sharoitlarini bilish kerak. Turib o'qishlik imkoniyati bor odamga farz namozini o'tirib o'qishlikka imkon ruxsat berilmaydi. Ko'pchilikni e'tibor beramiz, safar joylariga ketayotgan bo'lsa, mashinaning ichida o'tirgan holda farzni o'qib oladi. Bu namoz namoz bo'lmaydi. Pastga tushib o'qishlikka imkoniyat bor ekanmi, o'tirib o'qishlikka ruxsat yo'q. Tahorat qilib o'qishlikka imkon bor joyda tayammumga ruxsat berilmaydi. Sajda qilishlikka imkon bor joyda ishoraga ruxsat berilmaydi. Buni fiqhini o'rganish kerak. Imkoniyat bor joyda o'sha imkoniyatni qilinadi. Bir oz qiyinchilik bo'lsa ham, ayniqsa farz namozlarida, lekin nafil namozlarga yengillik bor. Payg'ambar alayhissalom safarda farz namozlarini yerga tushib o'qirdilar. Sunnat nafil namozlarini tuyaga o'tirib olib, yuzlangan tomonlarini qibla deb e'tibor qilib namoz o'qib ketaveradilar. Qiblaga ataydan yuzlanish shart emas hattoki naflda. Qiblani qasd qilinadi, lekin ketayotgan tomoniga qarab imkon darajasida qiblaga yuzlangan ma'nosida namozni o'qib ketaveradi. Nafl namozlarda imkoniyat yengillik ko'p, lekin farz namozlari o'zi ozgina farz namoz. Safarda bor yo'g'i 2 rakat o'qiysiz. Muqimda 4 rakat o'qiysiz. Eng ko'p o'qiganingizda. Bunga e'tibor qaratish kerak, shu 4 rakat namozni ham u yog'idan bu yog'idan kesishga harakat qilmaslik kerak, imkon qadar bor butun holatda. Juda qiynalgan odamni hattoki devorga suyanib bo'lsa ham qiyom tursin deydi. Hassasiga suyanib bo'lsa ham tikka turib o'qsin deydi. Tikka turishga qodirligini shunaqa darajada shartni qo'yishadi. Rukumi rukuga imkon qadar bir narsaga suyanib bo'lsa ham ruku qilsin. Sajdani sajdaga imkon qadar borib sajda qilsin. Bu imkoniyatlar bo'lmagandagina unga o'tirishga ruxsat beriladi. Bunaqangi kasal bo'lib qotib qolgan holatdagina unga ishora qilib namoz o'qishga ruxsat beriladi. Sharoiti bo'lib turgan holatda ba'zi oddiy narsalarni bahona qilib yengillik ku degan ma'noga yurib ketib qolmaydi. Namozni fiqhini shuning uchun ham yaxshi o'rganish kerak. Aha. Salohiddin Mahkamov degan kishi Bamdod namozi vaqti tugashiga 10 daqiqa qolganda o'qish mumkinmi? Misol uchun taqvim 6:37, men 6:27 da o'qisam bo'ladimi? Bo'ladi. O'sha taqvimda inshaalloh 37 da desa quyosh chiqayotgan bo'ladi. Bomdod namozini o'qiyotgan paytingizda salom berguningizga qadar quyosh chiqmasa namoz namoz bo'ladi. Salom berganingizdan keyin 1 minutmi, yarim sekund, yarim minut atrofidami, dan keyin agar quyosh chiqadigan bo'lsa, unda namozingiz namoz bo'ladi. Lekin salom bermasingizdan oldin agar quyosh chiqib ketib qoladigan bo'lsa, u namoz namoz bo'lmaydi Hanafilarda. Chunki hadisi sharifda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni dan rivoyat qilingan ikkita turuqda hadis bor. Bittasida asrda kim bir rakat namozni topsa, o'sha asrni topdi degan hadis bor. Chunki asr namozini deydi bizni Hanafilarda. Asr namozida quyosh botayaptimi? Quyosh botayotgan paytida botishi bilan shom kiradi. Orada joy yo'q. Asr bilan shomni o'rtasida joy yo'q, bo'sh. Neutral zona deymizmi? Shunaqangi vaqt yo'q. Shuning uchun bu rivoyatni Hanafilar olib aytadiki, asrda quyosh yarim botgan bo'lsa ham, rakatni boshlab olgan bo'lsa, quyosh botguncha davom ettiraveradi, tugatadi, asrni topadi u. Lekin bomdodda bir rakatni topgan bo'lsa-yu, quyosh chiqib ketadigan bo'lsa, endi hali peshin kirmaydi u. Shuning uchun peshin kirmaganligi uchun quyosh chiqqan zahoti bomdodning vaqti chiqdi deyiladi. Bomdodning vaqti chiqqanligi uchun ham u odamga bomdod namozini qaytadan o'qishlik vojib bo'ladi. Shu. Demak, siz savolingizga xulosa o'laroq shu, bomdod namozi quyosh falon soat minutda chiqadi degan bo'lsa, o'sha minutga qadar salom bersangiz, namozingiz namoz bo'laveradi. Mo'min Ergashboyev degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Domla, mazkur kishi imom bilan birga salom bersa, keyingi rakatga turib
namozni o'qib sahv sajda qiladimi yoki yangidan o'qiydimi deb turar. Qayta to'qiladi. Domla emas bu kishi imom bilan birga salom bersa, birga salom bersa, keyingi rakatga turib namozni o'qib sahv sajda qiladimi yoki yangidan o'qiydimi deb turar. Xo'p. Yo'q, masbuq imom salom berganda birga salom berib yuboradigan bo'lsa, imom o'sha bilgan zoti o'rnidan turib namozni tugatsa, sajda sahv qilmaydi. Sajda sahvuni shartlaridan asosiysi vojib tark bo'lish kerak yoki farz kechga surilgan bo'lish kerak. Unda u salom berib yuborishligi bilan uni hech narsasi ortga surilayotgani yo'q, u namozni davom ettiradi. Endi o'zi u alohida turgan paytida sajda sahvuga vojib qiladigan ba'zi narsalarni qilib qo'ysa, unda o'zi qilgan xatosi uchun sajda sahv qiladi. Imomni xatosiga orqadagi odam sajda sahv qilmaydi. O'sha namozni buzmaydigan sajda sahv imom xato qilgan bo'lsa, imom sajda sahvusi bilan kifoya. Lekin imomga ergashgan masbuq imom bilan birga salom berib yuborsa, unda sajda sahv qilmaydi. Undan keyin agar birorta xato qiladigan bo'lsa, keyin sajda sahv vojib bo'lgan amalga sajda sahv qiladi. Davron Keldiyev degan kishi: domla jamoatda men qadrida o'tirib Allohumma salli salli Allohumma barik ala Allohumma maqdirlini o'qib bo'lgunimcha domla salom berib yuborsa, domlaga qo'shilib salom berishim to'g'rimi yoki o'zim o'qib keyin salom beraymi deb turadi. Bunaqa paytda o'zi o'tirishlikning miqdori attahiyot miqdoricha farz. O'sha oxirgi qadai oxirida attahiyot o'qilish miqdoricha o'tirish farz. Undan keyingi duolarda duo o'qib boraverasiz. O'tgan bo'lsangiz, imom salom bersa, duoyingizni nuqtasiga keltirib, o'sha to'xtagan joyingizda imomga qo'shib salom beraverasiz. Oxiriga yetkazish shart emas. Mo'min Ergashmayev degan kishi: safardagi kishi qasr qilmay to'liq o'qisa bo'ladimi deb turar. Farz namozlarini to'liq o'qimaydi safardagi inson. Bizda shu safar namozlarini Oshiq Ilohiyda o'qigan edim. Alloh rahmat qilsin, Madinadagi mashhur fiqh bo'yicha bir alloma zot o'tganlar, bizni ba'zi ustozlarimiz ustozi bo'lishgan. Shu zot keltirganlar quduriy masalalarida aytganlarki, safardagi farz namozlarni qasr qilish aslida yengillik uchun emas. Aslida olganda yengillik uchun emas. Nima uchun deganda, chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Oysha onamiz rivoyat qilgan hadis bor. Oysha onamiz aytadilarki, aslida namoz 2 rakat bo'lgan. Safarda ham, muqimda ham 2 rakat bo'lgan. Safarda yurgan odam ham 2 rakatdan o'qigan dastlab, muqimda o'tirgan odamga ham 2 rakatdan o'qilgan peshin namoz bilan asr xufton namozlarini. 4 rakatlik namoz bo'lmagan. Keyin Alloh subhanahu va taolo safardagi namozni o'z holida qoldirdi, muqimdagi insonlarga 2 rakatdan qo'shtirdi. 2 rakatdan o'sha 4 rakatlik namozlarni 2 rakatdan qo'shildi. Demak, shunaqa bu hadis sahih bo'lgandan keyin, bu hadis hukmga yaragandan keyin, demak, musofirdagi namozlar muqimga nisbatan yengillik qilish uchun joriy bo'lmagan, u asl hisoblangan. Shuning uchun safarga chiqqan paytimizda biz asl namozni o'zini o'qiymiz. U yengillik ma'nosi emas, Allohni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bergan ruxsati. Uni olishga biz Alloh bergan sadaqotni, ya'ni Alloh bergan buyruqni qilishlikka majburmiz. Buni qilmasak, Alloh subhanahu va taoloni aytganini qilmagan bo'lamiz. Shuning uchun farz namozlarni 2 rakat o'qiladi degan. Bu gapda ham bir chiroyli hikmat bor, to'g'ri, lekin bu aslida yengillik deganlar ham bor. Yengillik deganlari Allohning sadaqasini olmaysizmi? Alloh sizga beryapti-ku, buni olishingiz kerak degan ma'noni aytishgan. Hozir men oxirida aytmoqchi bo'lgan gapimni boshlab aytib qo'ydim. Shunaqa degan. Demak, ikkala gapni ham olgan taqdiringizda safar namozlarida qasr o'qishlik lozim hisoblanadi. Agar 2 rakat qo'shib yana 4 rakat qilib o'qib yuborsangiz, baribir keyingi 2 rakatingiz nafil hisoblanib qoladi. Nafilni takbir bilan boshlamaganingiz uchun, alohida niyat qilmaganingiz uchun, unga sano o'qimaganingiz uchun o'sha nafil namozlaringiz makruh namozga aylanib qoladi. Kamchiligi bor namoz bo'lib qoladi. Shuning uchun ham farzni o'zini o'qish kerak. Juda o'qigingiz kelsa, farzni 2 rakat o'qigandan keyin alohida 2 rakat nafil o'qisangiz yoki sunnatlarni o'qisangiz ma'qul bo'laveradi. Abdulaziz Said Rasulov degan kishi ikkita savol beribdilar. Birinchisi: Hanafiy mazhabida tahajjud namozini 2 rakat qilib o'qish mumkinmi? Ikkinchisi: xushu bilan qazoning farqi nimada? Xo'p, Hanafiy mazhabida
kechki namozlarni 4 rakatini afzal deydi. Ya'ni men adashmayotgan bo'lsam 4 rakat afzal kechki namozlarni. Bu borasida ikkita rivoyat ham kelgan. Ba'zilar shu 4 rakat payg'ambar sallallohu alayhi va sallam 2 rakatdan o'qiganlar nima uchun 4 rakat afzal bo'lar ekan degan gaplarni gapirishganda ulamolar aytgan ekanki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning 2 rakat namozlari qanday bo'lganligini bilasanmi deyishgan ekan. Qanday bo'lgan? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga sahobalardan Ibn Umar mi deb radhiyallohu anhu kelib iqtido qilganlar tahajjud namozlariga. Iqtido qilganlarida 1-chi rakatga Baqara surasini o'qiganlar. Baqara tugagandan keyin sajdaga ketarmikanlar desa, Oli Imronga o'tganlar. Oli Imrondan keyin Moidaga Nisoga o'tganlar. Iqtido qilayotgan odam oxiri chidamasdan ketib qolgan. Mana sahobada adashdim shekilli. Qaysir sahoba? 2 rakat namozlari u siz bilan bizni 4 rakat namozimizdan ancha baland bo'lgan. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 2 rakat o'qiganlar kechki tungi namozlarini. Lekin 4 rakat o'qishlik afzaliyatini biz hanafilarda olishgan, buni ham o'ziga yarasha dalillari bor. Savolingizga deyarli ma'no shu. Demak, afzali 4 rakat. Endi agar o'sha 1-chi rakatiga Baqarani zam qilib yuboraman desangiz, 2 rakatdan o'qib yuring. Uni hech kim sizga nimaga o'qiding demaydi, inshaalloh uni ham o'ziga yarasha ma'nosi bor. Xushu bilan huzuni farqi nima? Bu ikkalasi ham murodif so'zlar hisoblanadi. Uni o'rniga huzuni, o'rniga xushuni, xushuni o'rniga huzuni ishlatsa bo'laveradi. Ba'zilari xushu bu ichki qalbdagi kamtarlik, o'zini past tutishlik bo'lsa, xudu zohirdagi kamtarlik degan ma'nolarni ham aytishgan. Shuni rivoyat qilib Hazrat Umar radhiyallohu anhu dan bir rivoyat bor. Masjidga kirsalar, bir odam yelkalarini uchirayotgan ekan namozda. Shunda qo'llaridagi mashhur darralari bilan turtib, "Oy, xushu insonni qalbida bo'ladi, u ichida bo'ladi, yelkada bo'lmaydi" deganlar. Yana Xotim al-Asondan bo'lsa kerak rivoyat bor. U kishi aytadilarki, salaflarda shunaqa gap bo'lardi. Ya Fuzayl ibn Iyozdanmikin? Fuzayl ibn Iyozdan menimcha. Aytganlarki, salaflar bizni ustozlardan, ya'ni shunaqa rivoyat bo'lardi. Ular qalbdagi xushu bilan zohirdagi xushu, ya'ni huzuni teng bo'lib qolishligi yoki zohirning xushusi qalbdagidan ko'p bo'lib qolishligini makruh ko'rardi deganlar. Mana shu joyda bir chiroyli gap bor. Inson ibodati bilan hech qachon faxrlanmaslik kerak. Hech qachon va hech kimga. Chunki ibodat bilan faxrlanish bir insonni gunohini yashirishdan ko'ra jirkanchiroq turadi deydi. Men sal boshqacharoq lug'atda aytdim. Aslida inson bir gunohni qilib qo'yib, shu gunohini hech kimga aytmasdan turib Allohga tavba qilib yurishligi boshqa bir insonni ibodat qilib odamlarga kekkayib yurishdan afzal hisoblanadi. Men namozxonman. Men Alloh bilan muroqoba qiladigan zotman. Meni Allohga qo'rquvim o'zimga ayon qilib odamlarga reklama qilishlik bu juda ham xatarli narsa. Chunki ibodat faqat Allohga qilinadi. Allohgagina bo'ysunadigan odam bandalarga o'zining u Allohga bo'ysunishligini maqtanishligi o'sha xushusi huzusi yo'qligini bildiradi. Undan ko'ra qilgan ibodat gunohlarini bekitib yurgan odamning ajri baland. Chunki u Allohdan qo'rqiyapti. Qilgan gunohini Alloh bekitishligini so'rayapti. Atrofdagi odamlarga shu gunoh bilan o'rnak bo'lib qolmaslik harakatida bo'lyapti. O'sha ma'noda u bundan ustun turadi deyishgan. Shuning uchun o'sha ma'nolarga e'tibor berish kerak. Demak, xushu bu qalbdagi ibodat hisoblanadi. Xuduni ham qalbga ishlatsa bo'ladi, lekin zohirga ham uni ishlatishlik ma'nosi bor. Savolimiz ko'pmi hali? Ozgina bor. Ha, ayting. Bekzod Uson ulug' degan kishi, domlar biz Rossiyada ishlaymiz, namozni o'qish juda qiyin. Farzlarnigina o'qisak bo'ladimi debdilar. Aslida ushnaqangi qiyin holatlar, qiyin ishda ishlayotganlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi tavfiq bersin, halol kasb qilib, halol rizq izlash umidida yurgan, oilasini halol yo'l bilan boqaman deb yurgan odamlarga Alloh subhanahu va taolo barakotlar bersin, ibodatlariga Haq subhanahu va taolo o'zi tavfiq bersin. Ibodat ham tavfiq bu. Alloh subhanahu va taolo o'zi yoqtirgan bandalarga buni hozir tayyorlaydi. Albatta, bu imkon qadar harakat qilish kerak, boshqa nafl sunnatlarni qoldirmaslikni, lekin shunaqangi holatlar rizq topish ham vojib amal hisoblanadi. Vojib amalni
tark qilishlik agar sunnat orqali bo'ladigan bo'lsa, o'sha sunnatni tark qilishlikni ulamolar ruxsat beradi. Bu endi ommatan aytiladigan gap emas, har bir inson o'zini vijdoniga havola bo'lish kerak. O'sha holatlarda o'sha sunnatni o'qimaslik uni vijdoniga to'g'ri kelyotgan bo'lsa, o'shanga qarab amal qilishligi kerak. Chunki inson o'zi qilayotgan amallariga o'zi guvoh. Buni Allohning huzuriga borganda o'zi bu ma'noda o'zi tutiladi so'roqqa. Shuning uchun hozir so'rayotgan mavzuyingizda fiqhiy ma'nosini bu yerdan aytib qo'yilaveradi. Amal qilish ma'nosida o'zingiz inshaalloh robbil alamin Alloh taolodan so'rab harakat qiling. Fiqhiy ma'nosi demak ruxsat. O'sha sunnatlar vojib amallarni zaruratida tark qilinadi sunnatlar. Bek shoiri Hasanov degan kishi qunut duosini bilmagan odam Allohim mag'firlingni 3 marta o'qisa bo'ladimi yodlab olguncha debdi. Hamma kitoblarimizda shu bor. Men lekin tajribamda o'tgan narsalardan birini aytayin. Qunut duosini juda ko'pchilik qiyin deb o'ylaydi. Nimaga qiyin deb o'ylaydi desa, hamma kitoblarda qunutni bilmasa o'rniga robbanani aytsa bo'ladi, Allohim mag'firlingni aytsa bo'ladi deb odamlarni ruhiyatiga o'sha joyda bahona tayyorlab qo'yilgan. Bahona. O'sha bahona borligi uchun qunutni ko'pchilik yodlamasdan Allohim mag'firlik bilan yuribdi. Boshqa oyatal kursi ham qiyin o'zi, boshqa suralarni ham aslida begona til bo'lgan odamga qiyin hisoblanadi. Lekin o'tirib, qo'lingizga tasbihni olib, o'sha qorilarga o'xshab 8 qator narsa o'tirib olib 100 marta o'qing, yodlanadi. 200 marta o'qing, yodlanadi. 300 marta o'qing, qorilar 1000 martagacha o'qiydi. 1000 marta xatm qilmaguncha qori murattab bo'lmaydi. Qorini ishini-ku endi qila olmaymiz. Ko'pchiligimiz qori haqida gapirishda tilimiz uzun. Oldiga o'tkizib Qur'onni yodlatishga qo'ysangiz ko'ramiz ahvolini shu odamlarni. Lekin bitta qunutni yodlamayotganlar bor. Bu to'g'ri o'tadi, Robbih firli o'taveradi uni o'rniga. Duo u ham bu ham duo deymiz, lekin sunnatda kelgan qunut duosini yodlash kerak, yodlash kerak uni. O'rniga falon narsa bo'ladi degan gapga chalg'ib qolmaslik kerak. Insonning ruhiyati shunaqa ekanda, o'rniga falon narsa bo'ladi desa bahona topilgandek bo'lar ekan. Bo'lishga bo'ladi, lekin qunutchalik bo'lmaydi u. Shuning uchun harakat qilish kerak. Hozir to'tiga yodlatib olishyapti. Qunut duosini o'qib berayotgan to'tilar bor, to'ti. Aqli, zehni, fahmi bo'lmagan, eshitgan ovozini yodlab oladigan qush yodlab olyapti. Biz insonmiz-ku, fahmimiz bor, zehnimiz bor, tushunchamiz bor. O'qisak albatta yodlaymiz. O'tirish kerak, 1 soat, 2 soat mahkam o'tiring, birinchi kun, ikkinchi kun o'tiring, yodlaysiz ana u. Uni yodlashga harakat qilish kerak. Menga kelgan tajribaga ko'ra mandan shu savolni so'ragan, taxminan hozirgacha juda ko'p odam so'ragan bo'lsa, hammasiga shuni aytganman. O'rniga Rabbi firli o'tmaydi deb e'tiqod qiling inshaalloh, siz deyman. O'shanda ko'pchiligi yodlaydi. Salohiddin Mahkamov degan kishi tahajjud namozi niyati va qay tartibda o'qilgan afzal deydi. Tahajjud namozi o'zi tahajjada degani uyqudan uyg'onish degani. Bir uxlab o'rnidan tursa, tahajjada bo'ladi. O'rnidan turgan bo'ladi. Uni endi o'sha haliga aytganimizdek, kechqurunda 4 rakat 4 rakatdan 3 marta o'qiydimi, 4 rakat 1 marta o'qib, keyin vitr o'qiydimi, vitrni o'qib bo'lgan bo'lsa, davom ettiradimi? Juft-juft qilib o'qib boriladi. Agar vitrni o'qimagan bo'lsa, eng oxirida 3 rakat vitrni o'qib qo'yadi. Niyat qildim, misol uchun bu niyat mavzusi ham qiziq. Niyatni aslida til bilan zikr qilishlik hadislarda rivoyat kelmagan. Juda ko'p zohiriylar rivoyat qilishayotgan paytida, xususan, hodiman zohiriylar deganda ba'zilarga ishora qildim, lekin mujtahid ulamolarimizdan, mujtahidi mutlaqlardan Imom Molikdan ham rivoyat bor. Niyat qilishlikni til bilan zikr qilmaydi degan. Lekin Imom G'azoliy istihson amaliga ko'ra qalb amallarini, qalbimizdagi bor narsani tilimiz bilan tasdiqlashlik uchun bu niyatni til bilan aytishlikni yaxshi amal sanagan. Bunga ko'p namoz o'qib yurgan odamlar juda ko'p marta duch keladi. Til bilan aytish afzalligini o'sha paytda his qiladi. Hozir aytayotgan paytingizda dalil yo'q, hadis yo'q. Hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xufton namoziga kelib faqat Allohu akbar dedilar. Ungacha navaytu an usolliya salatal isha degan gap gapirmadilar deydi. To'ppa to'g'ri. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning paytlari saodat davri, tobiyinlar davri kelib o'tib, taxminan 3 asr, 4-chi asrga o'tganda Imom G'azoliylar aytganki, odamlarning qalblari mashg'ul bo'lib qoldi, dunyoga botib qoldi. Endi qayerga kelyotganini ham bilmayapti ba'zi odamlar. Shuning uchun nima namoz o'qiyotganligini tili bilan tasdiqlasin. Niyat qildim 2 rakatlik yoki 4 rakatlik falon namozni o'qishlikni deb aytsin degan. Bu gap
mutabar ulamolar tomonidan aytilgan va bunga amal qilishlik bid'at amal hisoblanmaydi. Ba'zi ulamolar bid'at degan davrga, zamoniga ko'ra. Lekin bizda til bilan aytishlik afzal amallardan hisoblanadi. Tahajjud namozini ham shu. 2 rakat nafil namoz o'qishlikni niyat qildim degan ma'noda aytadi va 2 rakat bo'lsa 2 rakat, 4 rakat bo'lsa 4 rakat o'qiydi. Anvarjon Abdullajonov degan kishi: imomga ergashgan odam 2-chi yoki 3-chi rakatga yetsa, qolganini at-tahiyotni o'qib bo'lgandan keyin imomni salom berishini kutmay, oxirgi rakatda turib ketsa bo'ladimi deb savol beribdilar. Bu bo'lmaydi aslida. Aslan haliga bir amalni asli bor, keyin far'i bor. Undan o'sib chiqqan mavzu bor. Aslida bo'lmaydi, chunki iqtido qilgan odam imom salom berguncha kutish kerak. Lekin shunaqangi vaziyatlar bor. 3 ta o'rin bor. O'sha 3 ta o'rinda uni kutmasdan turib turib ketishlikka ruxsat beradi at-tahiyot miqdoridan keyin. At-tahiyot o'qish miqdoricha o'tirishligi farz iqtido qilish. Undan keyingisida turib ketishga ruxsat bergan 3 ta o'rinda. Bittasi namoz vaqti chiqib ketayotgan payti bo'lsa. Namoz vaqti chiqib ketish ehtimoli bor. Salom beryapti, bunga nisbatan namoz vaqti chiqib ketish ehtimoli sezib turibdi. O'ndidan turib salom berib yuboradi. Ya'ni davom etkazadi. Bir rakat qolgan misol uchun yoki 2 rakat qolgan. Yoki kiygan mahsusining muddati o'tib ketib qolyapti. Muddat kelib qoldi, shu muddat ma'nosida ham o'sha anaqani demak, o'rnidan at-tahiyot o'qigandan keyin turishlikka ruxsat beradi. Uchinchisi nima edi ya? Uchinchisi u kishiga nisbatan tahoratiga halol yetishmi deki, shunaqa hozir uchinchisi esimda yo'q, balki aytarmiz, shunga o'xshagan. Mana hozir men aytayotgan ruhiyatida shu. Namozga bu odamga nisbatan halol yetib qolish ehtimoli bo'lsa, juda ham nodir vaziyatlar bu. O'sha paytlarda turib at-tahiyotdan keyin o'zi turib namozni davom ettirsa bo'ladi degan ulamolar bor. Bu shoz fikrlar bo'lgan taqdirda ham juda nodir vaziyatlarda amal qilsa bo'ladi. Lekin jumhurni gapi, katta jamoat ulamolarining gaplari imomga iqtido qilishligi shart oxirigacha deydi. Umar Xomid degan kishi: Xomid Mirzo Namangoniy rahimahullohning Al-Fathur Rahmani kitobi haqida fikr bildirib o'tsangiz debdilar. Alloh subhanahu taolo Sobitxon To'ram deb nomlari mashhur Namanganda bu kishini Fathur Rahmoniy deb kitoblarida juda yaxshi narsalarni berganlar. Fiqhiy ma'noda o'z davrlarida juda yaxshi e'tirofga sazovor kitob. Hozir ham juda ko'pchilik bundan foydalanadi. U kitobni men to'liq o'qib chiqmaganman, lekin ko'rganim bor. Lekin bu zotni nechinchi ham avlodlar bilan birga o'qiganman. Xayrulloh Qori degan mashhur bir nabiralari bor edi, ya'ni nabiralari, nabiralarimi shunga o'xshagan. O'shalar avlodlari ulardan qolgan zotlar ham ahli ilmlar. Dinga xizmat qilgan, shariatga ancha xizmat qilgan juda katta allomalardan bo'lganlar. Alloh subhanahu taolo shu xizmat qilgan ulamolarimizni o'z rahmatiga olsin. Kitoblari mo'tabar kitoblardan biri hisoblanadi. Yangi mavzu o'z davrlaridagi yangi mavzularga ham juda ko'p e'tibor berganlar. Mana spirt masalalari bor, shunga o'xshagan mavzular o'sha kitoblarda zikri kelgan. Sardor Hojibarov degan kishi: Assalomu alaykum. Juma namozidagi sunnatni juma namozi sunnati deyiladimi yoki peshin namozining sunnati deyiladimi debdilar. O'zi asli falon namozni deb tayin qilishlik farz namozlarga tegishli. Farz namozlarga. 4 rakatlik peshin namozini farzini deb peshinni farzini tayin qilishlik shart. Sunnat namozlarida, nafil namozlarida namozning nafilligini yoki sunnatligini mutlaq aytish kifoya. Uni falon namozning sunnati deb u farziga bog'lashlik shart emas. Anvar Abdullajonov degan kishi: safarda sunnat namozini o'qish ixtiyoriymi debdilar. Safarda sunnat namozini ixtiyoriyligi o'sha zarurat bo'lib qolgan paytda, hali bir kishi bir birodarni so'raganlari, vojib amal kutib turgan bo'lsa, sunnatni o'qisa o'sha vojib tark bo'lib qolish yoki vojibga ehmol, ya'ni vojibni bajarishga kuchi yetmay qolish vaziyatlari bo'lganda ixtiyoriy sunnatni o'qimasdan turib vojibga ketish kerak. Lekin bemalol bo'lsa, holat o'ziga yarasha hamma yoq joyida bo'lgan bo'lsa, sunnatni o'qishlikda hadisda rivoyatlar bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bomdod uchun alohida, peshin uchun alohida, shomning keyingi 2 rakat sunnati, xuftonning oldi va keyingi sunnatlarini o'qiganliklari to'g'risida turli-turli turuqlardan rivoyatlar bor. Uni o'sha ulamolar o'qimaganliklari bilan o'qiganliklari rivoyatlarini yig'ishib xulosa qilishganda aytishganki, zarurat paytida sunnat namozlarini o'qimaslikka ruxsat, lekin bemalol bo'lib turgan paytda
sunnatlarga ko'ra namozlar o'qiladi deyishgan. Mo'min ergashboyev degan kishi, domla shafoat kimlardan so'raladi? Shafoat so'rash kerakmi? Ba'zilarning fikricha Ha, shafoat so'rash shirkmi deyapti? Ha, shirkmi deyapti. Xo'p, shafoat to'g'risida Qur'oni Karimda bir necha joylarda Alloh subhanahu va taolo illa bi iznillah kelgan. U qiyomat kunida hech kimning shafoati o'tmaydi. Illa Alloh izn berganlarning shafoati o'tadi degan illa istisno harfi bilan kelgan. Istisno mustasno minhudan bir bo'lakni keyingisida zikr qiladigan o'zi nahviy va mantiqiy qoidalar bor. O'sha qoidalarni hammasini o'rganib, shafoat to'g'risidagi oyatlarni hammasini keltirib ko'rilsa, shafoat payg'ambarlarga berilishi to'g'risida Qur'oni Karimda ochiqdan oldiq oyatlar bor. Bu Qur'onda inkor qilib bo'lmaydigan narsa. Bu savol berayotib, shafoat so'rash shirkmi degan gapni payg'ambarlarga nisbatan ham shafoat yo'q degan gapni ko'proq besunnatlar xoin toifalar qo'zg'ashgan, ularni o'sha katta dodalari qo'zg'agan, bular o'shalarni sarqitini ko'tarib yuribdi, ularning gaplarini be'tibor qoldirish kerak, ular tilni bilmaydi, Qur'on o'qishni bilmaydigan odamlar, ulardan din haqida hech narsa olib bo'lmaydi. Oldin bir ikki nomlarni zikr qildik, endi zikr ham qilmaymiz, nomlari zikr qilishga ham arzimaydigan odamlar, ularni din haqida ko'pchilik bilib turibdi, din haqidagi gaplari umuman e'tiborga olinmaydi. Din, dinni biladigan odamlardan olinadi. Qattagi bir besunnat, betahorat, alkash odamlardan din haqida umuman gap olinmaydi. Bu bir. Ikkinchisi, shafoat so'rash shirkmi deganda bitta ikkita narsa bo'lishi mumkin. Bittasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shafoatlarini so'rash. To'g'risida mursal yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetib bormagan sahobalarning o'zidan yoki ulardan keyingi odamlardan qilingan rivoyatlarda bor payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shafoatlarini so'rash ma'nosi bor. Ya'ni uni Allohdan so'raladi. Alloh bizga payg'ambarimiz shafoatlarini nasib qilgin deb. Bu bor narsa. Endi hadislarda sahih sanatdagi o'rganilgan hadislarda shafoat masalasi bir necha insonlarga berilishligi bor. Eng birinchi shahidlar shafoat qiladi. O'zining avlodidan, o'zining eng yaqin kishilaridan 70 kishini shafoat qiladi shahid. Alloh yo'lida iloyi kalimatulloh uchun, ya'ni haq yo'ldagi shahid bo'lgan insonlar, demak, o'zining atrofidan 70 ga yaqin insonni shafoat qiladi. Bu bor. Bu gap bilan IShID nomi bilan faoliyat yuritayotganlarni, o'zlarini portlatib o'ldirayotganlarni shahid degan gapni chiqarmaslik kerak. Ular botil yo'ldagi ummat tan olmasdan yuritayotgan faoliyat uni shahid deyilmaydi. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrlarida ham ba'zi odamlar bu shahid bo'ldi deganda qattan bilasan deganlar payg'ambarimiz. Men uni hozir o'tda kuyib turganini ko'rib turibman deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunaqa deganlar. Nimaga deganda g'animatdan o'g'irlab bekitib olgan ekan bu deganlar rivoyatda vahiylarda kelgan. U nimani dalolat qiladi desa, o'zi botil yo'lda turib zohirida shahid ko'ringani bilan uni shahid hukmini bera olmaysiz. Haqiqiy o'sha shariat ruxsat bergan ummat qabul qilgan yo'nalishdagi shahidlarni shafoat qilishligi rivoyatlarda bor. Olim odam shafoat qilishligi haqida rivoyatlar bor. Qori Qur'oniga amal qilgan insonlar shafoat qilish huquqiga ega. Shunga o'xshagan ba'zi shafoat qilish huquqiga ega bo'lgan insonlarni toifasi bor. Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'shalardan qilsin. Ulug' zotlarning shafoatlariga bizlarni ham Alloh taolo o'zi yetkazsin. Alisher Ahmedov degan kishi, domla sahv sajda haqida aniqlik kiritib bering deydilar. Xo'p, buni ham sahv sajdasini ham fiqhiy kitoblardan o'qish kerak, ancha mavzu. O'sha vojibni tark qilish yoki farzni o'rnini almashtirib qo'yishga o'xshagan mavzularda sajda sahv qilinadi. Buni bir necha xil turi bor. Sajda sahv degan alohida kitob ham bor. Bizni domlalarimizdan Lutfulloh Maqsum Namanganda Alloh rahmat qilsin o'tib ketdilar, bizni ustozimizdilar. Bu kishining o'zlarini sajda sahv degan kitoblari bor edi. O'sha namozda nechta o'rinda sajda sahv qilinishini hammasini yig'ib jamlab kitob qilgandilar. Hozir qolganmi yo'q bilmadim, o'sha kitoblarni farzandlari boshqa insonlardan so'rab surishtirib chiqarish kerak, o'shalardan o'qish kerak. Shuni tavsiya qilaman. Baxtiyor Jalilov degan kishi, mahsining muddati qancha deb turar? Mahsining muddati muqimda turgan paytida mahsga mahsiga mashq tortgandan boshlab 3 kechaga kunduz.
Masalan, bugun kiydingizda peshinda tahorat qilib, mahsizga mask tortdingiz. Shu bilan 3-chi kunni peshinigacha o'sha mahsi yaraydi. Safarga chiqqanda esa bir kecha kunduz. Teskari aytib qo'ydim. Ya'ni muqimda bir kecha kunduz, safarda 3 kecha kunduz. Keyin bu holatiga ham qarab bo'ladi. Masalan, bir odam ertalab tahorat qildida mahsiga mask tortdi. Muqimida. U bir kecha kunduzgacha mahsini muddatini hisoblab turadi. Muddat kelmasdan turib safarga chiqib ketsa, o'sha muddat 3 kunga surilib ketaveradi. Endi musofirda mahs tortib yurgan odam 3 kecha kunduzgacha yuraverish kerak edi, 2 kun mask tortdi, birdan muqim bo'lib qoldi. Demak, o'tsa darrov mahsini yechadi. O'sha mavzulari ham bor. Demak, tushunarliga mahsini muqimdagi muddati 1 kecha kunduz, musofirdagi muddati 3 kecha kunduz. Savolimiz ko'payib ketyapti shekilli. Hozir 3tacha qoldi. 4tacha. Akbar Niyozov degan kishi 4 rakatlik sunnat sahih emas degan gap eshitdim. Sunnatlarni ikkilab-ikkilab o'qinglar degan sahih hadis bor ekan. Shunga nima deysiz? 4 rakatlik sahih bo'lsa dalili bormi deb so'radim. Shu gaplarni biz eshityapmiz u yoqdan bu yoqdan. Bu mavzu to'g'risida suhbat qilish rejamiz bor edi. Hozir Alloh nasib qilsa bunga ham to'xtalarmiz. Ilmiy mavzu bo'lgani uchun men o'ylanib qoldim. O'zi oldingi suhbatda bir shu ilmiy mavzu mazhab masalasi, sahih nima, sahihga amal qilishlik qay darajada, faqat sahih bo'lsagina amal qilinadimi degan savollarni o'rtaga qo'yib mavzu yuritmoqchi edim. O'ylab ko'rsam bu ilmiy masala, lekin mana shunaqa savollar kelganda men bir-bir aytib o'tib ketay. Hadisga amal qilishlikning eng birinchi sharti u hadis sahih bo'lsin degan shart yo'q. Faqat hadis sahih bo'lsagina amal qilamiz degan mujtahidlardan qilingan rivoyat amalga sahih bo'lsa degan ma'noni ifoda qiladi. Sahih Buxoriy, sahih Muslimdagi hamma kitob 100%, hamma hadislar 100% sahih hadislar. Shu sahih hadislarning hammasi Imom Shofiyini mazhablarda olinmagan. Qancha hadislarni olmaganlar. Imom Molik ham aytgan, "Mening hadisim sahih bo'lmasa, meni mazhabimga amal qilmasdan men olgan joydan olsin" deganlar. Va holanki, tuya go'shtini yesa tahorat sinadi degan hadis sahih. Buni ba'zi mujtahidlar olmagan. Sahih hadis olmagan. Nima uchun desa, o'sha sahih hadisni olmaslik uchun unda sabablar bor. Bir necha sabablar bor. Bitta sabab emas. U sahih hadisda nasx qiladigan, o'sha sahih hadisdan keyin aytilgan sahih hadisni topganligi uchun unga amal qilmagan bo'lishi mumkin. Bir. Ikkinchisi, Madina ahlining amallari bunga muvofiq emas edi degan bo'lishi mumkin. Ikki. Keyin sahobaning o'zi sahih deb rivoyat qilgan hadisini ro'parasida sahoba uning ziddini qilsa, sahobani amali olinadi degan qoida bor bu 3 va 4 5 6 7 10 gacha yaqin sababi bor buni. Bu sabablarni bilmasdan turib, hadis sahih bo'lsa amal qilaman deyatganlar ko'p g'ururdagi odamlar. Sahih hadis bo'lsa faqat amal qilaman deyishlik bu juda ko'p johil odamlarning gapi. To'g'ri, sahih hadis bo'lsa amal qilishlik to'g'risida to'rttala mujtahidning gapi gap, lekin 400 ming hadisni bilsangiz ekan, sahih hadis bo'lsa amal qilaman degan sizda imkoniyat qobiliyat bo'lsa ekan. Ikkita hadisni bilmasdan turib bir odam sahih bu hadis, falonchi sahih degan gaplar bilan aldanmaslik kerak. Abdulloh ibn Mas'uddan radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis bor. Peshinning avvalgi 4 rakat sunnatini o'qiganliklari va 4 rakat sunnati bor haqligida Rasulullohdan hadislar bor. Imom Buxoriyni o'zlarida shu jumani avvalgi 4 rakat sunnati yo'q ekan deb ham gap chiqardi, shu gapni chiqarayotganlar. Shularga men hayronman. Ummatni birlashtirish g'amidami bular yoki ixtilofni mana yana qaytadan boshlashyaptimi? Yetar endi, 91 yilda ixtilofni qo'zg'aganlar sizlar edinglar. Faqat sahihga erishamiz deb, mazhabni nima qilamiz deb jonjol to'polonni qilgan sizlar edinglar. Oxiri kelib turib hamma narsani bo'yninglarga qo'ygandan keyin yana qaytadan yana shu gaplarni qo'zg'ayaptilar. Nima keragi bor? Ummatni birdamligini ushlash kerak. Buni Akbar Niyoz birodarimizga aytmayapman. Shu 4 rakat sunnat sahihda yo'q ekan, mana deb gap qo'zg'aganlardan eshitib bu bechora birodarimiz bizga savol qilyaptilar. Unaqa gaplarga emas, mazhabga erishish kerak. Mazhab bunaqa narsalarni juda ham mukammal tamakkun bilan hal qilgan. Ularni qilgan uslublari, ularni qo'ygan asoslarini o'rganib chiqsangiz qoyil qolmasdan ilojingiz yo'q.
Ilo-i Sunan degan mana mashhur kitob bor, Hanafiy mazhabidagi mana shu ta'na qilgan odamlarning hammasini og'zini yopib tashagan. Har bitta amalga 4ta 5tagacha hadis keltirgan. Bo'yinga masx tortishlik hadisi yo'q, bid'at deydi ba'zi shu gap gapirganlar. Ha 4ta hadis keltiribdilar. To'g'ri, u hadislarning sanadida nimadir bo'lishi mumkin. Yana bitta narsa aytayin. Hadisning sanadining sahihligi kimgadir ko'ra bo'ladi. Imom Termiziy Hasanun sahih deydi, boshqa ulamolar uni gapini, uni sahihini, tasdiqini e'tiborga olmasligi mumkin. Imom Alboniyni sahih degan gapini ko'p muhaddislar e'tiborga olmasligi mumkin. Nimaga? Ular Alboniy rahimahullohdan ko'ra sanad borasida yuqoriroq bo'lishi mumkin yoki sanad borasida u kishiga yetib kelgan rivoyatdan boshqa turuqlarni bilishi mumkin. O'shaning uchun bu mavzularga kirayotganda bir-biriga aralashtirmaslik kerak. Fiqh amal ham bizga rivoyatdan yetib kelgan. Abu Hanifa rahimahullohning shogirdlari Imom Hasan rahimahullohni kitoblari o'sha zohir rivoyalarining hammasi sanad bilan bizga yetib kelgan. Bular amallar hammasi. Amallar ham xuddi hadislar singari sanad bilan yetib kelgan. O'sha hadislarga amal qilishlik ma'nosidagi rivoyatlar. O'shaning uchun omini dalili Qur'on va sunnat bo'lmaydi. Imom Shotibiy aytganlar, Imom Shotibiyni mana muvaffaqiyat degan kitoblari bor, olib o'qishsin, yozib qo'yibdi mujtahidning shartlarida. Omi odamning dalili olim bo'ladi degan. Omi odam Qur'ondan, hadisdan ololmaydi. Unga mumkin emas Qur'on hadisga e'timod qilib sakrab ketishligi. Chunki uni iloji yo'q, epla olmaydi. Bor sahih, bu zaif deb olib turib amal qilishlikka umuman imkoniyati yo'q uni. Buni Imom Shotibiy aytayapti. Imom Shotibiyni mana biladiganlar bo'lsa qidirib ko'rsin qanaqa zot ular. Ularni oldida mana gapirayotgan odamlar chang to'zon bular. Omini deganda mana hozir 80-90% omimiz biz. Bizni dalilimiz mazhab bo'lish kerak. Mazhabga amal qilsak, xuddi Qur'on va sunnatga amal qilayotgan bo'lamiz. Shotibiy shuni aytgan. Omining Qur'on va sunnatga amal qilgandek bo'ladi mujtahidga erishishligi degan. Shuning uchun bu to'g'ri sunnat yo'q, sahih emas ekan deganlar bekorlarni aytibdi. Hadis u hadis darsi o'tmayapti ular. Fiqhda to'g'ri sunnatni borligini hadislardan olib kelib, rivoyatdan keltirib qo'yishgan, unga amal qilaveramiz. Biz omillar unga amal qilamiz. 400 ming hadisni yodlagan bo'lsa shu gapni gapirayotgan odamlar o'zlari amal qilishaversin, o'zlariga ruxsat. Lekin boshqalarni boshini aylantirishmasin. Anvarjon Abdullajonov degan kishi safarda namozlarni jamlab o'qish bormi deb. Bizning mazhabda yo'q. Bizning mazhabimizda safarda jamlab o'qishlikni bir qancha shartlari bor. O'sha shartlar topilsagina ruxsat. Unaqangi shartlar o'sha juda og'ir safar bo'lsa degan, bu bizda Hanafiylarning usuliga ko'ra asl emas. Asl bizda o'sha Muzdalifada jamlab o'qishlikka ruxsat bor. O'sha jamlab o'qishlik hadislarining barchasi bizda haj amaliyotlaridagi jamlab o'qishlikka tegishli deyilgan. Boshqa mazhablar o'shini safarga safar bo'lsa bo'ldi jamlab o'qiyveradi deydi. Ularning ham usullari bor, lekin biz bizni dalilimiz o'zimizning mujtahidlarimizmi? Hanafiy mazhabiga ergashishimiz kerakligini mana katta-katta ulamolar aytayaptimi? Biz o'zimizning dalilimizga ergashishimiz kerak. Kimdir jamlab o'qiyotgan bo'lsa o'zining mazhabiga o'qiyversin, lekin biz Hanafiylarmi? Hanafiylar bo'lganimizdan keyin jamlab o'qimaymiz. Asrni o'z vaqtida o'qiymiz, peshinni o'z vaqtida o'qiymiz, shomni o'z vaqtida, xuftonni o'z vaqtida o'qiymiz. Bizda o'sha eng og'ir safarda jamlashga ruxsat berganda ham qanday usulda ruxsat beradi? Uni ham ilmini bilmasdan turib qilmaslik kerak. Peshin vaqtini eng oxirgi vaqtiga olib borib, namoz vaqti chiqay deganda peshinni 2 rakat farzini o'qiydi deydi. Keyin o'qigan zahoti asr kiradi, asrning eng avvalgi vaqtida 2 rakatini o'qiydi. Ana shunday qilib jamlasin deydi. Shom ham shunaqa, shomni ham eng oxiriga olib borib chiqib ketay degan paytiga borganda. Bu og'ir safarda, hamma paytda emas. Og'ir safarda shunaqangi holatga ruxsat bergan. Buni shartlarini bilish kerak, o'sha shartlarga ko'ra amal qilish imkoni bor bilgan odamga. Bilmagan odam vaqtida o'qiyursin, namozi ibodati o'ziga tegishli, qiyomatda o'zi so'raladi namozidan. Aha. Alisher Ahmedov degan kishi, namozda adashgan vaqtimda 2 marta sajda qilib, attahiyotdan so'ng o'ng tomonga salom berib, sahv sajda qilib, keyin attahiyot va salomni o'qib, ikki tomonga salom beraman. Shu to'g'rimi? Domlay oldindan rahmat. To'g'ri ekan, to'g'ri. Salohiddin Mahkamov degan kishi, tahajjud namozini o'qish vaqtida sajda holatida duo qilib Allohdan so'rasa bo'ladimi deydilar. Nafl namozda erkinlik ko'p. Nafl namozlariga ruxsat bor. Inshaalloh nafl namozlarda qilsangiz bo'ladi.
keyingisi ruscha matnda berilibdi. Umidxon Fayzulloh Nabiraxon. Assalomu alaykum, qaro aka. После смерти родителей не прочитай их намаз и роза, можно ли за них выкуп фидия отдать? Если сумма большая, можно хиле шариата назвать 4,5 человека отдать машину, а потом тот же человек подарит мне эту машину. И так продолжает, пока долг моих родителей не погашен заранее. Джазакаллоху хайран. Уже бу масала узбекчага гапирип агар айтаверман, ман узбекчама атрофида бир одам болса билмасангиз таржима қилиб беришар. Хила шариат, шариъ хила деб юритиб қолинган баъзи пайтда бу суистимол қилинган нарсалардан биттаси. Аслида намозни қачон қазо қилса бўлади, қачон қазо бўлади деган мавзудан келиб чиққан бу нарса. Яъни фидия тўлашлик. Намозни, розани бир инсон розани тута олмаса, тутишга умиди қолмаган бўлса, яъни шунақа касалки, у энди овқат емаса бўлмайди кундузи. Албатта доим ейиш керак бўладиган бўлса, унга ўша роза учун фидия тўлашлиги вожиб бўлади. Фидия тўлайди, пул тўлайди, ўзини пулидан тўлайди. Бироқдан қарз олиб эмас, ўзини пулидан. Бу одам вафот топиб кетса, шуни меросидаги меросхорларни йиғиб ўзини мулкидан олдин қарзлари адо қилинади. Палончи кишидан қарзи бор, фисончи кишидан қарзи бор ва ибодатларда ҳам қарзлари бор экан. Бир ойлик розани тутмабдилар, буни фидияси шунча деб олиб туриб камбағалларга берилади. Намозда бир инсон намозни ўлим тўшагида ётиб ҳеч жой қимилламасдан қолди. Бизнинг ҳанафиларда қалби билан намоз ўқимайди. Боши қимирлайдиган даражагача намоз ўқийди. Бош кўз ҳеч жой қимилламай қотиб қолса, яъни шунақа ҳолатга марадул маут, ўлим касалига ётиб қолган бўлса, қалби билан ният қилиши, намозга интиқ бўлишлиги ўзини мақоми. Унга Аллоҳ таоло ажр берар иншоаллоҳ. Лекин намоз вақти ўтмайди унга. Вақтини яъни адо қилган бўлмайди. Шунинг учун ўша ҳеч жойи қимилламай қолган пайтида ўқилмай қолган намозларга фидия тўланади деилган. Шу масаладан мана у Умидхон Файзуллоҳ Набираҳон деган биродарimiz берган савол келиб чиққан. Буни ўша фидия масаласида ўтган одамнинг мерос мулкидан бир қисмини олишиб buni o'qimay qolgan namozlari bor, shularni hammasini to'lab yuboraylik deb turib, o'rtaga davra qilib yuborib, aylantirib, sanga o'tdi, menga o'tdi, men senga sadaqa qildim, sen menga ihson qilding, mana senga fidya qilib, aylantirishib qilishgan. Bu xila ba'zi ulamolar hattoki namozlari butun bo'lsa ham, meni orqamdan shu narsani qilib qo'yinglar deganlarini ham rivoyat qilishgan. Lekin bu mavzuda xilani ruxsat berganlar ham oxirida o'sha ma'lum mulkni kambag'alga o'tib ketishligini ta'minlash kerak deyishgan. Bu yerda kambag'allar foydalanib qoladi va haliga o'tgan odamga umid paydo bo'ladi. Haqiqatda buni merosidagi pulni kambag'allarga berib yubordi, namozga fidya to'landi deyiladi. O'sha ma'noda to'g'ri. Lekin kambag'al bechorani ham umidvor qilib turib, uni davraga o'tkazib, qo'liga 3-4 so'm berib kelishib bunaqa qilishlik xila va bu har bir insonni vijdoniga havola, Allohning huzurida shunga javob bera olaman desa qilaversin, bizda ishimiz yo'q. Lekin dalillar, shar'iy dalillar bo'yicha sof ma'noda o'sha merosdan qolgan pulini rostdan berib turib fidya o'tkazaman desa, bunga ijozat bor. Ayniqsa vasiyat qilgan bo'lsa o'layotgan odam berishligi qat'iyatlashadi. Anvarjon Abdullajonov degan kishi vitr namozini bir rakat ham o'qisa bo'ladimi debdi. Yo'q, bizda mazhabda bir rakatlik namoz yo'q. Kuchli dalil bu. Kamida 3 rakat o'qiladi. Shu 1 rakat o'qishlik haqidagi hadislardagi rivoyatlardagi o'zi rivoyatlarni mafhumidan u 1 rakat chiqarishgan. Vitr degani toq degani, toq bitta bo'ladida. 3 ham vitr, 3 ham toq. 1 rakatlik namoz yo'q. Shuning uchun 1 rakat emas, 3 rakat o'qiladi deyilgan. Endi bu joyda shunaqa narsa bor. Namozni ham sifati kelgan paytida 3 rakatlik namozni bitta salom bilan o'qilgan deganlar bor. 3 rakatlik namozni 2 salom bilan o'qilgan deganlar ham bor. Unda qanaqa bo'ladi desa, 3 rakatni niyat qiladi. 2 rakatdan keyin salom bilib, o'rnidan turib, keyin 1 rakatni o'qiydi. Bunda o'rtada namozni o'rtasiga niyat bilan hech narsa qo'shilmaydi. Davom etadi deydi. U boshqa mazhabni ulamolarimizning ijtihodlariga ko'ra, lekin bizda bizning mazhabimizda 3 rakatlik vitr o'qiladi. 1 rakatlik vitr yo'q. Ozoda xon degan kishi ko'pchilik tojikcha qiladi. Bunga qanday qarashga
qarash kerak debdilar. Bu menimcha namozga niyat. Ha, namoz niyat so'rayaptilar shekilli. Shu niyatni tushunish kerak. O'zi niyatdan maqsad qalbidagi qayerga kelganlik ma'nosini tasdiqlab olish xolos. Tojikcha aytsa, tojik inson bo'ladigan bo'lsa, u tojikcha aytsin, arabchani tushungan arabcha aytsa, o'zbekchani tushungan o'zbekcha aytsa bo'laveradi. Ahmadjon Mamajonov degan kishi, namozni tark qilgan kishining hukmi nima debdilar? Bunga javob berdik hali. Unda hozircha Xo'p, mana alhamdulillahi robbil alamin. Bugungi suhbatimizni shu joyda to'xtatamiz. Inshaalloh, xato nuqsonlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi afv qilsin. Bo'lgan yaxshilik, xayriyatlar Allohning fazlidan foydalanganlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi qilayotgan amallariga barakot bersin. Xususan barcha din yo'lida qilgan xizmatlariga ulamolarimizni o'tgan ustozlarimizni Alloh subhanahu va taolo ulug' ajrlar bersin. Xossatan shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni Alloh taolo qabrlarini nurga to'ldirsin. Shahidlar maqomida ulamolar shafaat qiladigan ulamolar maqomida tiriltirsin. Qiyomat kunida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning zumralarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning suhbatlariga barchalarimizni o'zi musharraf qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته